Bugün İstanbul'un en gavcum köçelerden biri de joylashgan O'zbegim milli taomlari kafesidamiz. Bu yerga bejizga kelmadik. İstanbul'da yaşaydigan O'zbek ayollari iftorlik qilyapti bu yerda. Amallab kelib oldim. Taksi chaqirsam ayol kishi keldi. Taksi yo'q bo'ldi. Taksichi ham bitta o'zbekona anaqa hayot qurib turgani uchun, ham taomlari ham milliy taomlar bo'lgani uchun aynan burada uyushtirishni xohladik. Yaqinda mana sumali qildik. Undan keyin mana hozir Ramazon oyini iftor kechalarida bittasini betta o'tkazdik. Juda ham xohlovdik betta o'tkazishni. Chunki uzoqda mamlakatdan uzoqda bo'lganimiz uchun o'zimizni mamlakatda havosi bor bu restoranda. Shuning uchun bu o'zbek restoranini tanladik. O'tirgan onalarimiz yo'qolmasin, yana shunaqa yaxshi kunlarda diydorlashib yurishni nasib etsin. O'tganlarimiz Alloh rahmat qilsin, qolganlarni o'zi salomat qilsin. Kim qalbida nima niyati bo'lsa, Allohim o'zi shu kunlarni ulug'ligi hurmatiga o'zi qabul etib, duolarimizni qabul etsin. Tutgan ro'zalarimizni ham qabul etib, bayramlarga eson-omon chiqaylik. Ilohim, hamisha tinchlik bo'lsin, xotirjamlik bo'lsin.